Mana azim muhlisak. Yana o'sha zotdor ho'kizlar, boqma ho'kizlar. Sizlar so'ragan. Qozog'istondan kelyapti. Ochur qani? Bir hafta kelgani, yo'lga chiqqan. Bir hafta bo'lgan bular. Bir hafta bo'lgan bular, mashinaga o'tilgan. Bir oylik, beş oylik bula, barisi. Tur oy, beş oy, trik vazim gel soplana. Narx soplanma gana hali. Kişirgen narx sotula ama telefon numarıyla telefon kılur asıla. Ben yazıp koymam numaralarını. Manzil Şar Sabz, yangi hayot chorrahaga kelib. Shidan kelib so'rayapsizlar. Mana mashin zapchas magazinlar, mana shu qatordan kelib so'rayapsizlar. Qozog'iston boqma ho'kizlari. Zotdorlar, mana zotdor. Turoy 5 oylik ha bular. Turoydan 5 oyga do'r. Hozir qancha taxminan vazni bularni? 200 kg do'r chiqib qoladi, ha? 200 kg do'r tosh bo'lsa. Yana ham kelib tottira olasizlar. La ayoqlari ham yuyib qolgan bular. Bir hafta yo'lga yurdi. Hammasi ho'kiz ha bega. G'unojini yo'q ha, g'unojin tanalari yo'q. Hammasi ho'kiz ekan. Telefon qilib so'rayapsizlar. Xohlagancha to'bir olasizlar. Xohlagancha bo'lar. Nechta so'rasanglar? Mana ho'kizlar ko'ryapsizlar, muxlislar. Oz mashinadan tushdi. Hali narx belgilangani yo'q, lekin o'tgan hafta chiqargan mollarimiz tugadi, ular 50 ming dan hisoblanibdi trik vazniga. Bu ham taxminan mana shu 50 ming dan kam bo'lmaydi. Yana ham hisoblanadi, balki arzon bo'lishi ham mumkin. Telefon qilib so'rayapsizlar. Manzilni aytdim. Qashqadaryo viloyati Sharsabz Yangi hayot mahallasiga kelaverasizlar. Mana 9-di yo'li, Sharsabz 9-di yo'li zapchas magazinlarida qatorga. Mana shu yerdan kelib so'rayverasizlar. Hozir mana bo'ladi, hozir bu ho'kizlarimiz taxminan 200 kg dor tosh bo'lsa. Yana ham olayotgan odam taroziga qo'yib, trik vazni hisoblaydi. Kreditga, naqd pulga sotilaveradi. Shoshilasizlar muxlislar. Xohlagancha olib kelib tarqatib beramiz. Dastavka bo'lami yo'qmi?
Dastav kabul ama molla. Gazka gitti. Dastav kesiyen bar, buyurun. Ha, dastav kesiyen bu leken muhlisler. Yitkazı pambira, telefon numarladı. Kurduyla maç telefon numarıyla telefon kılır asla. Fakat keçaz telefon kımayla, künüz telefon kılıyla. İgaları bir malı telefon kutara. Keçaz telefon kısayla kutarması gibi mümkün. Ha, molla hammas sog'lom. Mol shundan tushdi ko'rdinglar o'zlaring. Hamma molla tetik. Hali bular gitta yo'l yurgan bir hafta gitta uringan mana shu 2-3 kunga bular o'ziga kelib qoladi. Kreditga, naqd pulga telefon qilib so'rayverasizlar. Olgan odam bemalol daromad qilyapti. Ana o'tgan haftadanki 20 ta ho'kizlar hammasi sotilib bo'lindi. Hozir 20 ta ham bular hozir partiyaga ichkariga ham bor. Diga hozir 20 ta mana ichkariga ham yana bor. Yana bor deyaptilar. Muxlislar shoshilaveringlar. Mana svijji hozir kelib tushdi mashina. Ko'rib turibsizlar. Ha, somon ne mi yedi de bile? Biraz yürüyebilir miyim?